Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi tabrigimiz hammamiz tanigan opamiz Maryam STV kanali adminkasi Maryam opani tug'ilgan kunlari. Maryam opa, mehribon farishta opa. Siz bilan qondosh opa singil bo'lmasak ham, siz men uchun qondoshdek opamsiz. Mani opam yo'q tiridim. Lekin mana shu ijtimoiy tarmoqda sizday mehribon oqko'ngil opa topdim. Farzandlaringiz baxtiga sog'-salomat bo'ling. Ushbu tabrikni kanalimiz qizlari nomidan qabul qiling. Aslo sira ojizman demang. Hech kimim yo'q, yolg'izman demang. Zabonsizman, tilsizman demang. Yoningizda men borman opa. G'ibatchilar g'ibat qilsa ham, ustingizdan dunyo kulsa ham, armon stam qiynasa alam, yoningizda men borman opa. Ayting, menga borini ayting, yuragingiz zorini ayting, sochingizni qorini ayting, yoningizda men borman.